Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, tinglovchilar. Sizlar bilan gidravlika fanidan navbatdagi gidravlik ishqalanish koeffitsientini aniqlash mavzusida laboratoriya mashg'ulotini boshlaymiz. Buning uchun avval o'tgan dars mavzularini takrorlab olamiz. Demak, takrorlash uchun savollar. Birinchisi, real suyuqliklar uchun Daniel Bernoulli tenglamasi. Ikkinchisi, Qorning uzunligi bo'yicha yo'qolgan solishtirma energiya qaysi formula yordamida hisoblanadi? Formuladagi hadlarning nomini aytib bering. 3-uchinchisi, uzunlik bo'yicha yo'qolgan solishtirma energiya tezlikka bog'liqmi? 4-uchinchisi, turbulent harakat sohasida gidravlik ishqalanish koeffitsientini qanday aniqlanadi? Demak, savollar tushunarli bo'lsa, savollarda javoblarini esga tushirib olgan bo'lsak, bugungi ishning maqsadiga o'tamiz. Demak, ishning maqsadi laboratoriya sharoitida gidravlik ishqalanish koeffitsientini aniqlash. Buning uchun quyidagi vazifalarni bajarish kerak. Birinchisi, laboratoriya asosida uzunlik bo'yicha yo'qolgan naporni va gidravlik ishqalanish koeffitsientini aniqlash. Ikkinchisi, formula asosida uzunlik bo'yicha yo'qolgan naporni va gidravlik ishqalanish koeffitsientini hisoblash. 3-uchinchisi, laboratoriya va formula asosida aniqlangan qiymatlarni solishtirib, farqini aniqlash. Demak, bugungi ishning maqsad vazifalari bilan tanishib oldik. Demak, asosiy ishga o'tamiz. Quvurlarda naporning yo'qolishi umumiy holatda esga tushirib olamiz. Uning uchun quyidagi birinchi formulaga qaraymiz. Birinchi formula bu real suyuqliklar uchun Daniel Bernoulli tenglamasi bo'lib, bu oqimning energetik holatini ifodalovchi tenglama hisoblanardi. Bu tenglamadagi hadlarni nomini, ma'nosini sizlar yaxshi bilasizlar o'tgan mavzulardan. Bu yerda amaliy masalalarda hisoblashda asosan HF ni hisoblash masalasi ko'riladi. HF ni hisoblash quvurlar tizimini hisoblashda asosiy masala hisoblanadi. HF ni umumiy ko'rinishda ikkita tashkil etuvchiga ajratganlik. Birinchisi, uzunlik bo'yicha yo'qolgan napor yoki solishtirma energiya. Ikkinchisi, mahalliy qarshiliklarda yo'qolgan napor yoki solishtirma energiya. Mahalliy qarshiliklarda yo'qolgan napor bu oqim o'z shaklini o'zgartirish natijasida yo'qolgan napor edi. Uzunlik bo'yicha napor yo'qolishi esa quvur bilan suyuqlik orasidagi ishqalanish ta'sirida yo'qolgan napor edi. Bugungi darsda mana shu uzunlik bo'yicha yo'qolgan napor haqida gaplashamiz. Quvur uzunligi bo'yicha yo'qolgan napor umumiy hisoblash formulasi bu Darcy-Weisbach formulasi edi. Bu yerda tenglama hadlarini sizlar yaxshi bilasizlar. Bu yerda L quvurning uzunligi, V oqim o'rtacha tezligi, R gidravlik radius, J erkin tushish tezlanishi. Yoki bu Darcy-Weisbach formulasini silindrik quvurlar uchun yozadigan bo'lsak, quyidagi ko'rinishga keladi. Ya'ni 4R qiymat quvurning diametriga almashadi. Bu yerda, ya'ni 3-tenglamamizda lambda kattalik bor. Bu lambdaning nomi gidravlik ishqalanish koeffitsienti deb nomlanadi. Gidravlik ishqalanish koeffitsienti Reynolds soni va quvurning materialiga bog'liq ravishda o'zgaradi. Quvurning nisbiy g'adir-budurligi bu quvurning materialini belgilovchi parametr. Quvurning nisbiy g'adir-budurligi umumiy ko'rinishda quyidagicha aniqlanadi. Bu formuladagi delta quvurning absolyut g'adir-budurligi deyiladi. Makhrajdagi d bu quvurning diametri. Demak, quvurning nisbiy g'adir-budurligi quvurning materialiga bog'liq ekan, qanday materialdan tayyorlanganiga va quvurning diametriga bog'liq ekan. Mana shu ikkita kattalik asosida
Корнинг нисбий қадр будурлиги аниқланар экан. Демак, корнинг абсолют қадр будурлигини тушуниш учун quyidagi rasmga murojaat qilamiz. Mana birinchi rasmda keltirilgan ixtiyoriy quvur. Bu quvurda mana g'adir budur sirtni ko'rishimiz mumkin. Bu g'adir budur sirt ixtiyoriy metal, plastmassa, shisha, po'lat, har qanday materialga materialdan tayyorlangan quvurlarda mavjud bo'ladi. Uni mana bu qiymati delta harfi bilan belgilanadi va millimetrlarda o'lchanadi. Bu quvur har xil materialda har xil o'lchamga ega bo'ladi. Demak, quvurning absolyut qadr-budurligini tushunib oldik. Endi mana shu chizmaga diqqat bilan qaraymiz. Bu chizmada, bu rasmda quvurimiz gorizontal holatda joylashgan va ma'lum bir L masofada hech qanday mahalliy qarshiliklar yo'q. Bu yerda oqim bor va bu ikkita kesim orasida, ya'ni mana bu ikkita piezometrlar orasida napor yo'qolishi faqat uzunlik bo'yicha, ya'ni mana bu g'adir-budir sirt bilan suyuqlik o'rtasidagi ishqalanish ta'sirida energiyasi so'nib boryapti. Buni ifodalash uchun Bernoulli tenglamasini bu yerga tuzadigan bo'lsak, bu quvurimiz gorizontal holatda bo'lganligi uchun Z1, Z2 masofaga teng bo'ladi. Quvurning diametri o'zgarmas bo'lgandan keyin oqim ko'ndilang kesim yuzasi ham o'zgarmas va unga mutanosib oqimning o'rtacha tezliklari ham ikkita kesimda o'zgarmas. Va bu ikkita kesim orasida yo'qolgan HL naporimiz piezometrlar farqiga teng bo'lib qolar ekan. Bugungi laboratoriya ishimizning mohiyati mana shunda. Piezometrlar farqi kesimlar o'rtasida yo'qolgan naporga teng. Endi gidravlik shalanish koeffitsientini hisoblash formulalari bir nechta edi. Bular harakat rejimi va quvurning materialiga mos ravishda o'zgarardi. Bu yerda birinchi laminar harakatda, ya'ni Reynolds soni 2320 dan kichkina bo'lgan holat uchun gidravlik shalanish koeffitsientini Poisson formulasi yordamida hisoblashimiz mumkin. Turbulent sohasida, turbulent harakat rejimida 3 xil soha mavjud edi. Bu birinchi soha Reynolds soni quyidagi oraliqda bo'ladi. Va bunda Blasius formulasi bilan hisoblashimiz mumkin. Ikkinchi soha Reynolds soni quyidagicha oraliqda bo'ladi va bu oraliqda gidravlik shalanish koeffitsientini Altschul formulasi bo'yicha hisoblashimiz mumkin. Uchinchi soha Reynolds soni quyidagi sondan katta bo'lishi mumkin va bu paytda gidravlik shalanish koeffitsientini Shifrinsen formulasidan hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Va yana bu joyda hamma soha uchun mavjud bitta hisoblash formulasi ham mavjud. Bu formulani avtori professor Latipov Domla hisoblanadi. Demak, bugungi laboratoriyamizda o'tkazish uchun, ya'ni tajribamizda o'tkazish uchun quyidagi jadval kerak bo'ladi bizga. Bu jadvaldagi kattaliklarni, nomini va hisoblash tartibini tushunib olish uchun virtual laboratoriya videorolikini ko'ramiz. Demak, virtual laboratoriya. Mana bu yerda yaxshilab tushunib olish kerak. Bu yerda biror idish berilgan. Bu idishga ikkita mana bu joyda jumrak o'rnatilgan. Bu jumraklarni bosib biz idishga suyuqlik to'ldirishimiz mumkin, ya'ni suv to'ldirishimiz mumkin. Va mana bu joyda nasos qurilmasi o'rnatilgan. Nasos orqali bu idishdan bu gorizontal joylashgan quvur orqali suv olinadi va mana bu tizim ishga tushiriladi. Bu tizimga mana bu quvurning qismiga mana bu
o'zgarmas diametrli quvur qismini kirish qismiga manometr o'rnatilgan va chiqish qismiga ham yana bitta manometr o'rnatilgan. Bu manometrlar quvurlardagi bosimni o'lchash uchun o'rnatilgan. Va bu quvurdagi sarfni mana bu joyda sarf o'lchash qurilmasi orqali bilishimiz mumkin va bu joyga termometr harorat suvning haroratini bilishimiz mumkin. Demak, mana bu idishni ishga tushiramiz. Haroratni tanlaymiz 15 gradusgacha, lekin bu yerda hozir biz 4 gradus uchun hisob-kitob ishlarini bajaramiz. Ya'ni suvimiz 4 gradus. Mana suvimiz ishga tushdi. Endi mana bu jumraklarni ochib, nasosni ishga tushiradigan bo'lsak, tizimimiz mana ishga tushadi. Demak, bu yerda yaxshilab diqqat bilan qarab tushunib olish kerak bo'ladi. Bu yerda hozir quvurlar suv bilan ta'minlandi, lekin manometrimiz hali 0 ni ko'rsatib turibdi, chunki suyuqliklar hali statik holatda turibdi. Bu yerda qachonki biz mana bu o'rnatilgan jumrakni qanaqadir foizda ochadigan bo'lsak, bu yerda suyuqlik harakatga keladi va biz bu jumrak orqali mana bu quvurdagi sarfni boshqaramiz. Bu sarfni o'zgarishi quvurlardagi bosimni o'zgarishiga olib keladi. Mana shu bosim o'zgarishlari va sarfni o'zgartirish uchun jumrakni ozgina qanaqadir foizda siljitishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda bu quvur orqali nasos suv oladi. Bu quvurdan qancha suv kirib chiqsa, mana bu quvur orqali aylanib, mana shu idishga o'ziga tushadi. Ya'ni kiruvchi bilan chiquvchi sarf o'zaro tengdir. Demak, jumrak orqali tizimni ishga tushiramiz. Birinchi holatda mana 10% ga ochildi. 10% ga ochilganda manometr qiymatlarini, manometr ko'rsatkichlarini va mana bu joyda sarf ko'rsatkichini yozib olishimiz kerak bo'ladi. Buni jadvalga tushirib olamiz. Birinchi manometrimiz 129 kilopaskal. İkinci manometrimiz 128.841 kilopaskal ve sarfimiz 3 litr. Mana bu quvurlar orasidagi masofa 15 metr deb tasavvur qilamiz ve bunu ham belgilash kiritib olamiz. Mana bu quvurning diametri 25 mm'lik. Bu qiymatlarni demak jadvalimizga yozib olamiz. Birinchi manometrdagi bosim 129. Ikkinchi manometrdagi bosim 128.841. Masofamiz demak santimetrda yozamiz. 15 metrimiz 1,5 santimetr. Diametr 25 mm yoki santimetrda 2,5 santimetr. Sarfimiz 3 litr minut. Demak, bu yerda mana qiymatlarni kiritib oldik. Bu kiritilgan qiymatlar asosida, ya'ni o'lchangan qiymatlar asosida endi hisob-kitob ishlarini bajaramiz. Hisob-kitob ishlarini ikkiga bo'lamiz. Birinchisi tajriba asosida va formula asosida umumiy hisob-kitoblarni bajaramiz. Hisoblash tartibi mana hozir gapirganimiz, mana bu birinchi tajriba asosida gidravlik ishqalanish koeffitsientini aniqlaymiz. Uning uchun quyidagi ketma-ket amallarni bajaramiz. Birinchi bo'lib, birinchi manometr o'rnatilgan joyda birinchi piezometrik balandlikni qiymatini aniqlaymiz. Uning uchun quyidagi formula, ya'ni piezometrik balandlik bu birinchi manometr ko'rsatkichini suvni solishtirmoqlarga nisbatini beradi. Bu yerda 129 kilopaskalimiz 129 ming newton taqsim metr kvadrat va bu yerda suvning solishtirmoqligi 10 ming newton taqsim metr kub. Bularning nisbati
va o'lchov birligini santimetrga keltirib olsak, mana 1290 santimetrni beradi. Xuddi shu ishni 2-inch manometr uchun ham bizometrik balandlik qiymatiga keltiramiz va quyidagi ko'rinishga keladi. İkinci, mana bu sütunga qaraymiz. Oqimning ko'ndalang kesim yuzasi santimetr kvadratda. Mana oqim ko'ndalang kesim yuzasini ham quyidagi formula bo'yicha hisoblashimiz mumkin. Bu silindrik quvur bu. Bu yerda o'lchov ishlarini bajarishda ahamiyat beringlar, hammasi santimetr o'lchov birligida. Oqim ko'ndalang kesim yuzasi ham santimetr kvadratda. Üçüncü, oqim o'rtacha tezligini hisoblaymiz santimetr sekundda. O'rtacha tezlik hisoblash formulasi sizlarga ma'lum. Bu q taqsim omega, ya'ni q'imiz 3 litr minut, omegamiz 4.91. Bu yerda ahamiyat beringlar, v tezligimiz santimetr taqsim sekundda, sarfimiz litr taqsim minutda. Litr minutdan santimetr taqsim sekundga o'tish uchun litrdan santimetr kubga o'tamiz, ya'ni 1 litrda 1000 santimetr kub bor, 1000 ga ko'paytiramiz va minutdan sekundga o'tish uchun 60 ga nisbat qilamiz va tezlikning qiymati quyidagiga teng bo'ladi. 4-chi, Reynolds sonini hisoblaymiz. Reynolds sonini hisoblash formulasi sizlar yaxshi bilasizlar. Vt taqsim new, ya'ni bu kinematik yopishqoqlik koeffitsienti. Kinematik yopishqoqlik koeffitsienti bilasizlar, suyuqlik turiga va haroratga bog'liq ravishda o'zgaradi. Bu yerda suv uchun 4 gradusda quyidagiga teng. Har qanday suyuqlik va har qanday gradusdagi kinematik yopishqoqlik koeffitsienti qiymatlarini maxsus jadvallardan olishimiz mumkin. Bu jadvallarni Gidravlika Ovilay saytidan olishingiz mumkin. Va mana Reynolds soni bizning masalamizda 1592 ga teng. 5-inchisi, tajriba asosida uzunlik bo'yicha yo'qotilgan naporning qiymatini hisoblaymiz. Yuqorida gaplashgan formulamiz bu, ya'ni nazariyamiz uzunlik bo'yicha yo'qotilgan napor pizometr balandliklari farqiga tengdir. Mana o'lchangan qiymatlarni olib kelib qo'yamiz va qiymatini hisoblab qo'yamiz. 6-chi, gidravlik ishqalanish koeffitsientini tajriba asosida hisoblaymiz. Bunda Darcy-Weisbach formulasi orqali oddiy lambda tini proporsiya yo'li bilan aniqlangan qiymatlar bilan orqali hisoblab topamiz. Mana aniqlangan qiymatlarni formulaga qo'yamiz va gidravlik ishqalanish koeffitsientining qiymati 0.105 ga tengdir. Endi 2-chi, gidravlik ishqalanish koeffitsientini nazariy aniqlashimiz kerak. Nazariy aniqlash uchun bizga harakat rejimini bilishimiz kerak edi. Demak, bizda Reynolds soni 1592, bu laminar harakat rejimi hisoblanadi. Laminar harakat rejimida gidravlik ishqalanish koeffitsienti Poiseuille formulasi bo'yicha aniqlaymiz. Uni ko'rinishi quyidagicha. Mana nazariy gidravlik ishqalanish koeffitsientining qiymati bunga teng va uzunlik bo'yicha yo'qolgan naporni nazariy aniqlaymiz gidravlik ishqalanish koeffitsienti orqali. Mana o'lchangan qiymatlarni qo'yamiz va natijaga erishamiz. Endi biz gidravlik ishqalanish koeffitsientini tajriba asosida aniqladik va nazariy formula asosida aniqladik. Endi ishni baholaymiz. Bajarilgan ishni baholash uchun o'lchangan va hisoblangan qiymatning farqini aniqlaymiz. Uzunlik bo'yicha yo'qotilgan napor tajriba usulida ayiramiz. Uzunlik bo'yicha yo'qotilgan napor nazariy formulalar orqali. Mana ikkalasining farqi 0.131 santimetr va gidravlik ishqalanish koeffitsientini bir-biridan farqini foil miqdorda chiqarib qo'yamiz quyidagi formula orqali. Mana bu yerda 19.7% bir-biridan farq qilyapti. Demak, hisoblangan formulada hisoblangan natijalarning hammasini
quyidagi mana bu jadvalga to'ldirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi bu hisob-kitob ishlarini bugungi kunda elektron hisoblash mashinasi, ya'ni EHM yordamida ham bajarish mumkin. Gidravlika, gidroinformatika kafedrasi professor o'qituvchilari tomonidan yaratilgan maxsus Excel dasturi ham bor bu yerda. Mana uning ko'rinishi. Bunda biz bajargan, hisoblangan, o'lchangan qiymatlarni yozib, avtomatik tarzda hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Hozirgi hisoblangan ishlarimizni, demak, bunga kiritamiz. Bu yerda birinchi holatda mana birinchi manometrik bosimimiz kilopaskal edi. İkincisi 128.841 kilopaskal edi. Ve sarfımız 3 litre edi. 3 litre minut edi. Mana qolgan hisob umumiy hisoblashlarni tajriba asosida ve formula asosida ve xulosa qismini o'zi avtomatik hisoblab berdi. Bu faqat bitta jumragimiz 10% ochilgan hisob kitoblar uchun. Endi yana virtual laboratoriyamizga qaytamiz. Mana virtual laboratoriyamiz. Demak, endi 10% emas. Nasos tishga tushiramiz. Endi jumrakni 30% ga masalan oshiramiz. 30% ga oshirgan paytda bu yerda birinchi manometr ko'rsatkichimiz 127 kilopaskal, ikkinchi manometr ko'rsatkichimiz 125.910 kilopaskal va suv sarfimiz 9 litr minutni ko'rsatyapti. Mana shu qiymatlarni EHM dasturiga kiritamiz. Mana. Birinchi manometrik bosimimiz 127. İkinci manometrik bosimimiz ko'rsatkichi 125.91. Sarfimiz 9 litr. Mana bu yerda ham avtomatik hisoblashlari bajarildi. Va bu yerda foizga e'tibor beringlar, juda kam bir-biridan farqi, nazariy va tajriba asosida hisoblangan gambida 0.1 foizni tashkil etyapti. Bu yerda shunisiga diqqat qilish kerakki, bu yerda Reynolds sonini hisoblaganda bizga birinchi Poiseuille formulasidan foydalandik. Bu yerda Reynolds soni orqali hisoblaganda gidravlik ishqalanish koeffitsientini Poiseuille formulasidan hisobladik. Ikkinchi holatda Reynolds sonini ko'rishimiz mumkin. Bu laminar harakat rejimida emas. Bu 4777 turbulent harakat rejimida. Demak, turbulent harakat rejimida nazariy hisoblanganda bu kompyuter dasturi mana ko'rishimiz mumkin, bu yerda Blasius formulasi orqali hisoblayapti. Demak, jadvalimizga qaytamiz. Mana. Demak, Reynolds sonimiz quyidagi oraliqda 4000 dan katta va mana bu qiymatdan kichkina. Bunda Blasius formulasi orqali hisoblanadi. Buni hisoblash ketma-ketligini ham ko'rishingiz mumkin. Mana gidravlik ishqalanish koeffitsientini lambda, ya'ni nazariy aniqlagan paytimizda Reynolds sonimiz turbulent harakat rejimida bo'lgan paytda hisoblash ketma-ketligi quyidagicha. Birinchi nisbiy qadr budilik aniqlaymiz. Chunki bu mana bu oraliqlarni bilib olish uchun kerak bo'ladi, qaysi sohada joylashganligini. Bu yerda nisbiy qadr budilikni aniqlagan paytda absolyut qadr budilikni
Yaxşı işləyə bilən yeni material üçün 0,01 mm, yəni metal material üçün bu. Mana şu qiymətli verib nisbi qədər birlikdə hesablayırıq. İkinci, qarşılıq sahəsini anıqlayırıq. Demək, mana bu RR bizdə Reynolds sonumuz 4777 idi. Bu 2320-dən katta, lakin mana bu qiymətdən kiçikinə. Demək, turbulent hərəkət rejimi birinci soha hesablanadı. Bu yerdə gidrolik şanlanış koeffitsiyentini Blasius formulası boyunca hesablayırıq. Demak, gidrolik shaxlanish koeffitsiyentini nazariy Blasius formulasi orqali hisoblab bo'lgandan keyin 4-chi uzunlik bo'yicha yo'qolgan naporni nazariy aniqlaymiz. Yuqoridagi ishlar ketma-ketligi bajariladi va mana uzunlik bo'yicha yo'qolgan naporning qiymatini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Bu ishlarni EHM yordamida bajarsak ham bo'ladi mana. Endi 3-chi holatni ham bu yerda yozishimiz mumkin. Ozgina jumrakda ochamiz. Masalan, 50%. Mana 50% ga ochilganda manometr ko'rsatkichlarini yozib olamiz va sarf ma'lumotini kiritamiz. Demak, birinchi sarfimiz 15 litr minut. Mana bu yerda ham ikkita manometrik ko'rsatkichini kiritdik. Manometrning ko'rsatkichi va sarf ma'lumotini kiritdik 15 litr. Qolgan hisoblangan hisoblash bo'lib kerak bo'lgan qiymatlarni avtomatik hisoblab beryapti. Bu yerda ham xulosa qismini ko'rishimiz mumkin. Foiz juda kichkina mana. Xatolik foizi bu yerda. Bu ketma-ketlikda ham mana lambadani nazariy aniqlaganda bu ham Poisson, ya'ni Blasius formulasi bo'yicha hisoblayapti. Demak, Blasius formulasi hisoblash uchun mana Reynolds sonini ko'rishimiz mumkin. 7961. Buni yana jadvalga qaytib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Mana 7000 hali mana bu 100 000 qiymatga yetmagan. Demak, bu hali mana birinchi soha 4000 bilan quyidagi oraliqda bo'lganligi uchun Blasius formulasi orqali hisoblayapti gidrolik shaxlanish koeffitsiyentini. Demak, bundan keyin yana buni foiz jumrak foizini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, 70% gacha ochishimiz mumkin yana. Mana 70% ochildi. 70% ochilganda bu qiymat birinchi manometr ko'rsatkichi 123 kilopaskal, ikkinchi manometr ko'rsatkichi 118,198 kilopaskal va suv sarfi ma'lumoti 21 litr minutni tashkil etmoqda. Bu ma'lumotlarni ham men bu joyga yozadigan bo'lsam, bu avtomatik buni hisoblaydi. Bu yerda nazariy hisoblash formulasini ham hisoblaydi va jadvalni to'ldirib beradi. Lekin bu sizlarga uyga topshiriq ko'rinishida qoladi. Har bitta talaba o'zi mustaqil ravishda bu jadvalni to'ldirishi kerak bo'ladi. Yuqoridagi aytilgan formula ketma-ketliklar asosida. Bu yerda video yana ko'rishingiz mumkin videoni mana. Manometrli ko'rsatkichi 123 kilopaskal. Ikkinchisi 118,198 kilopaskal. Suv sarfi 21 litr minutni tashkil etyapti. Mana shu holat uchun gidrolik shaxlanish koeffitsiyentini ham tajribaviy ham nazariy hisoblab topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda hisoblangan natijalarni jadvalga ko'chirishimiz mumkin bo'ladi. Mana. Demak, 4-chi qator mustaqil bajarish uchun uyga topshiriq ko'rinishida qoladi.
Demek bugünkü laboratuvarımız boyunca kimde kanaka savollar bosa, quyidagi elektron poşta manziliga murojaat qilishi mumkin. Yoki gidravlika obilife.zn.uz saytidan ma'lumotlar olishi mumkin va modul.tm.uz saytidan ham gidravlika gidroinformatika kafedrasining gidravlika faniga o'zingizlarga biriktirilgan ana shu fandan kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin va keyin sizlarga foydalanishga tavsiya etiladigan adabiyotlar ro'yxati. Bu adabiyotdan foydalaninglar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Har doim o'zingizni ehtiyot qiling.